odamlar menga mana shu Hojiboy akam, mana shu Hojiboy akam deb qayerga borsam Hojiboy aka, Jizzax oblasi, Samarqand oblasi tan beradi menga. Lekin bitta kulgisini aytib bersam bo'ladi-da endi. Shu inson oldimga borsa deb televideniyaga yer yuziga tanitaman shu insonni degan gaplari bor edi-da. Endi to'g'ri hamma gapni aytaman. Intizor bilan deyapti, bitta ota yo'lda kinoda o'ynangizlar deb taklif tushyapti menga. Menga savol beryaptiki, Orzibek dedi, traktoringiz qani dedi, ota bobomdan qolgan kasb deyapti. Qudrahmatli Hojiboy akam, aka faqat sahnada aytib qo'ymang dedim-da shu gaplarni deb. Ey Hojiboy akam tirikday nafas olayapti deb hamma shunaqa xursand. Ey Hojiboy akam dedi, to'plisini kiy, eskisini kiygizib qo'yibdi haqiqatda deb hamma xursand shu yerda. Intizorda dadasi deyapti odamlar. Shopir etdi bizaga. Bizani olib yurgan shopir. Ya aka, eshitmadingizmi? Hojiboy Hojiboy o'tib qopdi-yu dedi. Biz hayron bo'ldik. Nimagaki? Top soppasog'a yurgan odam. Har xil gap so'zlar bo'ldi. O'ldirib yubordi ham deyishdi, tavba astag'firulloh. Videoni ko'rsanglar, o'y, maza yo'q, eshikni yopinglar degan joylari bor. Hojaga shunda perirovga chiqdilar-da, shunda stolda o'tirdi, mazalari qochdi. Valijon massaj qilib yotibdi. Bu yoqdan yugurib menga yetishdiki, zalda deydi, hojakani doktori bor, shuni tez topib kelaydi. Zalga tushib, tomoshabinlar ichidan olib chiqib, skoriy chaqirilmagan, hech qanaqa nima bo'lmagan. Oxirgi konsertda bo'layotgan ish bu, oxirgi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hojiboy Hojiboyev rahmatlining muxlislari borki, sizni yaxshi bilishadi. Chunki adashmasam, qaysidir yilgi konsert dasturida chiqish qilgansiz. Ya'niki muxlislariga sizni tanishtirganda. Mana biz sizni mana bugun Hojiboy Hojiboyev haykallari ochilish marosimida topib oldik. O'zingizni qidirgan edim bir o'rtada, lekin hech qanaqa bir ma'lumot topolmagandim siz haqingizda. Mana bugun topdik. Endi qanaqa tanishgansiz Hojiboy Hojiboyev? Men bu akam bilan, Hojiboy akam bilan 2007-yil bizda bir paxta hosil bayramiga borgan edi. O'shanda lekin men hamma Hojiboy aka deydi. Ismim Orziqul, lekin Hojiboy akam bilan tanishgandan keyin hamma o'zi bildi, Hojiboy akam aytdi, "Yo'q, men sizni Orzibek deb nom qo'yaman" dedi-da, Orzibek bo'lib ketganman. Hojiboy akam shunday nom qo'ydi. Hozir o'shanda men bilan keldi hosil bayramiga, ikkamiz uchrashdik, hangomani qildik, kulgular bo'ldi. Bitta kulgisini aytib bersam bo'ladi-da endi. O'shanda Hojiboy akam tashqariga bir chiqayik dedi, ikkalamiz. Keyin bir shoferi bordi, ismlari esimdan chiqib ketdi, tashqariga chiqdik. Endi nosvoyimizdan urdida menga savol beryaptiki, Orzibek dedi, traktoringiz qani dedi. Aka dedim, hayli esti traktor meniki desam, buncha eski dedi. Aka endi shu ham bizga bo'laveradi dedim. Keyin sadarka sotasizlarmi dedi. Men aytdim, yo'q desam, yelkamga qo'lini qo'yib, ota bobomdan qolgan kasb deyapti. Qudrahmatli Hojiboy akam, aka faqat sahnada aytib qo'ymang dedim-da shu gaplarni deb. Bir keyin shu eslab oldik ikkalamiz. Keyin shundan keyin meni tanishgandan keyin 15-dekabrga taklif qildi. Konsert dasturiga 2007-yil 15-dekabrga 13-chi kuni keldim, meni yaxshi kutib oldi, o'zi xizmatda bo'ldi, ishqib hech qanday bir qiyinchilik bo'lmadi, hamisha xizmatda bo'ldim-da. Keyin televideniyaga chiqardi aytgan o'sha yerda, lekin shu inson oldimga borsa deb televideniyaga yer yuziga tanitaman shu insonni degan gaplari bor edi-da. Bo'pti, hamma yoqqa disklarim chiqib, hamma meni Hojiboy aka, Hojiboy aka deb shundoq tanishganman. Keyin men bu yerga keldim, hamma gapni eshitib, yaqinda menga qo'ng'iroq qilib qoldi. Qudrahmatli akamni oilasi, intizor singlim, shu oila a'zolaridan meni bu yerga taklif qildilar. Aka, bir kelib ketsangiz, shunday shunday bo'layapti deb. Keyin men keldim, mana shu yerda xizmatda bo'ldik. Xalq endi sonini aytish shart emas, bir 20 mingta kamida inson kelgan bo'lsa, bari ey Hojiboy akam tirikday nafas olayapti deb hamma shunaqa xursand. Shuncha endi hamma oblastdan mingtadan kelgan bo'lsa, hammasi eslab bo'ldi, ruhlar shod bo'lsin. Shu yerda keyin ey Hojiboy akam dedi, to'plisini kiy, eskisini kiygizib qo'yibdi haqiqatda deb hamma xursand shu yerda. Nimaki bo'lsa, hamma esa xursand bo'lib chiqib, ey intizorda dadasi deyapti odamlar.
lekin rasmiga qaramay men shunday qarab endi odamlarni miyasiga, yuragida bir qalbida turibdi-da. He, begana demaydi, birontasi o'shqamaydi demaydi shu yerda. Ey Hojiboy akam, ey Hojiboy akam deb hamma shu Hojiboy akam ruhlari shod bo'lsin. Umrlarini mana shu farzandlariga berib, to'g'ri yo'lda yurib, mana shu intizor singlim ham dadasidan o'tkir bo'lib, ustoz o'tar deydi, ustozdan shogird o'tar degan mushqat shu xalqimiz ichida yurib, nimaki niyat qilsa shu niyatlarga yetib yursin-da. Muxlislarga yaqinroqdan tanishtiraylik-da sizni. Adashmasam, traktorchilik bilan shug'ullangan o'sha kansi. O'sha yil traktorchilik bilan shug'ullangansiz. Qayerdansiz? Necha yil shug'ullangansiz? O'zim 1964-yil tug'ilganman, Samarqand oblasining Al-Buxoriy, Oqqoron qishlog'ida tug'ilganman. Undan keyin men bu yerga 91-yil Jizzax Zarbdor rayon Nurafshon sovxoziga keldim. Shu yerda yashab yuribman. Mani 3 farzandim bor. Mani katta qizim shu yerda, ikkita o'g'lim. Shu 3ta farzand bilan men yashab yaxshi oila deb o'zimni xursand qilib yuribman endi. Qanaqadir filmlardan taklifla bo'lganmi yoki filmdan she'rda taklif bo'ldi endi yaqinda she'rga keldi men u insonni lekin televizorda ko'rganman lekin hozir shu hech unda o'shqatalmay qoldimda kimligini bilmay nomerimni oldi kinoda o'ynaydigan aka dedi keyin taklif tushyapti menga endi to'g'ri hamma gapni aytaman qaysi bir kinoteatrdagi aktyorlar aytyapti shu xabarsi intizor bilan deyapti bitta ota yo'lda kinoda o'ynangizlar deb taklif tushyapti menga. Takliflarga qanaqa munosabat? Men roziman. Agar hammaki shu yerdagi aktyorlar, rejissyorlar bor, intizor singlim bormi, mayli men roziman, lekin bo'lsa men hamma ishga tayyorman shu narsaga. Oilasi bilan munosabatingiz qanaqa hojiboy ekan oilasi? Oilasi bilan yaxshi. Mana endi Rusiya Moskvada ham tanib, juda izladim bu kishi internet anaklasidan juda izlaganman intizor topganman degan o'shandan keyin endi gaplashib yurdik ya'ni kecha keldi mani yana tanishib oldik chuqur xudolasa endi bordi keldi hech qachon uzmayman to'y maraka qilsa boraveraman men kelsin mani yana bir savol manimcha ko'pchilikni qiziqtirsa kerak hozir aytyapsizku mani Hojiboy deb o'ylashdi keyin hayron qolishdi xuddi shunaqa vaziyat o'sha viloyatingizda ham bo'lganmi qanaqadir bir qiziq holatda qizil holatlar bor-ku, mana yaqinda shu o'zim ishlagan joyim shu mebelnida Bek Muborak mebelni xonasida ishlayman, ustaxona skalatda turaman. Avtobusga minayotgan bo'lsak ham, mana shu odamlar menga, "Mana shu Hojiboy akam, mana shu Hojiboy akam" deb qayerga borsam Hojiboy aka, Jizzax oblasi, Samarqand oblasi tan beradi menga lekin. Ko'p ishimni ham yengil qiladi. Dokumentalni bo'lmasin, yugur-yugurib mana yerimni oldim, kadastr qilayotgan bo'lsam shunga boradi. Ey Hojiboy akam hurmati bor deydi bor-ku. Shunday hamma yo'lim ochiqda meni. O'zingiz harakat qilmaganmisiz shu qiziqchilikka? Qiziqchilikka meni bor-ku 91 kelgan bo'lsam Jizzaxqa 93-yildan boshlab bor-ku. Mana shu bir qudramatli o'tib ketdi Rustam Bektemirov qo'shnim bor-da, direktor edi. Men sizni sahnaga chiqartiraman, olib boraman degan, lekin men o'zimga o'zim xalq o'shqatayapti Hojiboy akamga. Lekin men unchalik bo'lmasa kerak deb harakat qilmaganman. To'g'ri sarak, lekin hamma shu hozir ham borib shunday Samarqand Jizzaxqa borib, mahallamga borib, Orzibek akani qaysi desangiz, bilmaymiz deydi. Lekin Hojiboy aka desangiz, demak sizning Jizzaxda Hojiboy. Hojiboy, Samarqandda ham Hojiboy, Oqqo'rg'on qishlog'ida. Endi hozir yana muxlislarga savol tug'ilishi mumkin. Ko'rinishingiz bu ayni tabiiy ko'rinishmi yoki qanaqadir bir tabiiy? Mo'ylov ham tabiiymi yoki ulamami? To'g'risini aytaman endi qo'ng'ir qilib qoldi bu yerdan. Endi men o'zim ishga yangi boraman dedim. Soqol to'p, mo'ylov to'p, yangi o'stiraman deb olgan joyimda 3 kundan keyin telefon bo'lib qoldi. Aka dedi, telefon sitiga keng shu men aytdim mo'ylovim yo'q dedim. Mo'ylovingizni boshqatamiz o'zimiz dedi. To'g'risi mo'ylovim o'zimniki emas, tan olaman. Har xil savol bo'lishi mumkin-da. Lekin haqiqiy rasmlarim bor, oilamda ham haqiqisi bor hozir. Mana qizimda ham turib, senda ham bor. Xohlasan qizimda ham ko'rsatish. Haqiqiy oy. Der, ko'rsatib ber qiz. Yo'q, bormi? Ha, bo'ldi. Rahmat shu muxlislarga umuman. Muxlislarga Hojiboy akamning ruhlari shod bo'lsin. Hamisha shunday tirik bo'lib yursin-da. Hamisha tirik, hammani ko'nglida bor, yuragini bir chekkasidan olgan. Yana shu endi boshqa nima ham deymiz. Ruhlari shod bo'lsin. Tirik inson yuribdi. Rahmat.
Rahmat. Sağ ol. Avvalambor intizor Tojiboyevaga kattakon rahmat. Shunchalik bizni otamizni safdoshlari deb, otamni yonida yurgan hamrohlari deb taklif qildilar. Avvalambor ularga ming rahmat. Shunchalik Toshkent City degan joyda Tojiboy akamizni tiridek ko'rgandek bo'lyapmiz hozir. Avvalambor Hojiboy Tojiboyev bilan bizni tanishishimiz juda boshqacha bo'lgan. Biz bolaligimizdan Hojakani uyida ko'rganmiz biz. Chunki odamlar teatr va rasmchilik san'at institutida Hojakani o'qitgan ekanlar. Bordi keldi qilib yurardilar. Gastrollik kelsa albatta bizaniki kelardilar. Biz shu qiziqchiligi o'rganib, yonlarda yurib azgina Mirzakaga shogird bo'ldik. Oltakadan ko'p narsa o'rgandik. Rahmatli Rustam Hamroqulovni o'rgandik. Ko'proq men Mirzabek aka bilan Hojiboy akani yonlarida ko'p yurganman. Hozirgi kunda klipmeykerlik qilaman, o'zim rejissyorlik qilaman hozir. Deganimki, biz Hojiboy aka bilan ko'p gastrollarga birga borganman. O'sha stadionlarda konsert olib borardik. Oilaviy bordi-keldi, Xo'janddagi uylariga borganman. O'sha Nov teatrida konsert berganmiz. Ularni otalarini rahmatli bilardim, aka-ukalarini bilaman haligacha. Oilaviy bordi-keldi bor. Ko'stemasin. Mana endi nima deymiz? Hojiboy aka xalqimizning ichida hali ham yashayaptilar. O'tganlariga mana 12 yil bo'lib qopti. Alloh rahmat qilsin. 12 yildan beri Hojiboy Tojiboyev, Hojiboy Tojiboyev xalqi og'zida. Nafaqat bilan Tojikistonga borsangiz ham, Qirg'izistonga borsam, O'rta Osiyoga borsangiz ham Hojiboy, Hojiboy, Hojiboy deyishadi haligacha. Buni ketidan yaxshi-yaxshi shogirdlar chiqdi, lekin baribir Hoji aka, Hoji aka asl de. Avvalo vafotlari haqida har xil gap so'zlar tarqalgan. O'sha vaqtda yonlarda bo'lganmiz. Biz o'sha paytda syomkada, G'ayrat Ahmedov bilan biz syomkada bo'lgan paytda edik. Oriya Donodan Hojiboy ekani konsertlarini berib turgan ekan. Hayron qoldik. Biz shunda Anvar Sanayev studiyasida edik. Nimaga bu Hoji akanicha berib qolishdi desam, shopir etdi bizaga. Bizani olib yurgan shopir. "Ya aka, eshitmadingizmi? Hojiboy Tojiboyev o'tib qopdi-yu" dedi. "Yo'q-e" dedik. Bizga xabar kelmagan. Biz hayron bo'ldik. Keyin shu birikta boladan xabar bo'lgandan keyin va binolarda bo'lmay qolganman. Ming afsus, biz endi o'lim haq narsa-da. Ming shifokor kelsin, ming tabibini olib keling. Endi odam vaqt qazosi kelsa shu bitta-da. Biz hayron bo'ldik. Biz hayron bo'ldik. Nimagaki? Soppa-sog' yurgan odam. Soppa-sog' yurgan odam, xalqi ichida yurgan, xalq xizmatida yurgan odam. Biz ko'tara olmadik ko'p narsani. Sabab nima bo'lgan ekan? Sabab endi shu dard, dard. Endi kasallik deyishdi, boshqa deyishdi. Endi teylariga biz ja yetib bormadik-ku, endi bu narsa har xil gap so'zlar bo'ldi. O'ldirib yubordi ham deyishdi, tavba astag'firulloh. Shunda qop-qotta odamni. Gapi gapiruvdi, yo'q qilib yubordi. Hokimiyat bundan qildi. Yo'q, una. Bu dard. Dard bu Hoji aka shu kasallikdan. Shu dardlar, yuraklar bardosh bera olmagan shekilli. Bu Xudoning ishi, men aralasha olmayman. Shunaqa kasalliklari bormi yurak? Biz Valijon guvoh bo'lgan shu narsaga. Valijon Shamsiy bilan biz konsertni birga edik. Mana Orz akam hozir gapirdilar. Hoji aka o'sha oxirgi konsertlarida videoni ko'rsanglar, "Oy, maza yo'q, eshikni yopinglar" degan joylari bor. Videoda, o'sha oxirgi konsertlarida. Shunda Xurshid Rasulov bo'lsa kerak, shu oxirgi ashula aytayotgan joyida. Hoji aka shunda perirovka chiqdilar-da, shunda stolda o'tirdi, mazalari qochdi. Valijon massaj qilib yotibdi. Bu yoqdan yugurib, menga yetishdiki, zalda deydi, Hoji akaning doktori bor, shuni tez top kelinglar deb. Zalga tushib, tomoshabinlar ichidan olib chiqib, Hojiboy akani o'ziga keltirganmiz. Hech qanaqa skoriy chaqirilmagan, hech qanaqa nima bo'lmagan. Bir o'zlaridan nima bo'lib qolganlar, juda mazalari qochgan. Bu oxirgi konsert. Oxirgi konsertda bo'layotgan ish bu, oxirgi konsertda. Shunda
hoji aka o'zlari keldilar. Darrov o'sha yerda xalq do'stlik saroyining xodimlari choy damlab, issiq-issiq nima qilishib shu narsani o'zi guvoh bo'lganman. Chiqdilar-yu xalqqa kuldirdilar-yu, aka kecha nima bo'ldi desam, ey endi charchaysizlar, ko'z tayyatdi. O'qitib-o'qitib qo'yish kerak-da deganlar. Xudo rahmatsin. Shu oxirgi konsertlarda keyin mana ora yoz payti edi, esimda bo'lsa, shu yozda shunaqa xabar keldi. Tojboyev o'tib qopti degan gap. Chegaralar yopiq payti, biz u yoqqa o'tishni ham bilmaymiz, nima qilishni ham bilmaymiz. Mana yo'llar ochilgandan keyin qabrlarni ziyorat qilib keldik. Hozirgi kunda oilalari bilan, kinayimiz bilan, intizor bilan salomalik qilib turibmiz. Ijodiy keldi ham bormi? Qay darajada xabar olib turasiz? Men ukalari bilan ja qadirdonman. Tojboyev akaning ukalari bor, o'zlarini radio ukalari bor, ular bilan. Albatta to'ylarga borsam yo bir syomkaga borsam men boraman, telefon qilaman. Aka keldim. Doim nima bilan uchrashib, hoji akalarni o'tgan nima yurgan katta bo'lgan joylarini ko'rib eslab qo'yamiz. Hoji aka endi eslashga arzigulik odamdan Rahmatov. Hamma hoji aka, hoji aka, men hatto ularni Hoji Murod, Tojiboyev degan ismlarigacha bilaman. Asli ismlari Hoji Murod. Demak, asli ismlari pasportda, o'sha sovetskiy pasportda 16 yoshdan oladi-yu. Hoji Murod yozilgan. Hoji Murod. Keyin o'zgartirganda. Keyin bu psevdonim Hojiboy. Psevdonim. Konsertni uyushtirgan, solni konsert qilgan Tojikistonlik administrator Hojiboy Tojiboy deb yozib yuborganda, shu Hojiboy Tojiboy bo'lib ketgan ekan. Tasodif bo'lgan. Xuddi men Avaz Oxun deydi. Avaz Aziz Oxun ku o'zi. Endi psevdonim degan narsa, ya'ni tahallus bu ko'p ish berar ekan. Hojiboy Tojiboy bo'lib ketdi deb. Masalan, Hoji Murod aka hech kim bilmaydi. Hoji Murod aka bu ko'p aytilgan. Bu o'zlari intervyuda berganlar, ko'p nimalar aytilganlar. Gazetalarda bo'lgan. Bo'lgan. Bu narsalar ko'p narsalar bo'lgan. Ko'p narsadan xabardormiz, ko'p voqealardan xabardormiz. Endi qaysi bir voqea borki, hech qachon yozsang ketmaydi. Ayni o'zingizdan bog'liq. O'zimdan. Soat kechasi 4. Azonda 4. 8-mart ekan. Telefon bo'ldi. U paytda sotka yo'q. Bu 2005-yil bo'ldi degan. Telefonni jiringlab qoldik. O'zbekchilikda shunaqa narsa bor-da, kechasi ham jiringlasan xavotirga tushasiz, kunduz kuni ham kim ekan, tinchlikmi? Olsam, yo'q dedi. Kim dedim. Ha, uka dedilar. Yo'q, hoji aka, tinchlikmi dedi. 2005-yil 8-mart. Bir bayram bilan tabriklab qo'y dedilar. Oyim uyg'onsinlar, keyin tabriklaysiz dedilar. Hazil qizil qilishib boshladilar-da. Bugun konsertimiz bor, esingizdami? Soat 8:00 dedilar, uyga yetib kelaylik. Hop. Xabarim yo'q. 8-mart kuni xabarim yo'q. O'sha kuni soat 4:00 da telefon qilgan bo'lsalar, sizlar uylarni nazarda tutganda-da. Ha, bu tevatlim, men o'g'unchada turgan paytim. Shu telefon qo'yatdilar, shunaqa konsertga olib boraman. O'rtakashlik qilasiz, qiziqchilik qilasiz deb. Shu olib ketganlik. Shu kechasi bo'lganligi esimda qolgan. Undan tashqari 2000-yil xotin o'tin emas degan konsertlari bor, panoramada bo'lgan. Shu panoramada 2 kun konsert bo'lganda Samandar, Iskandar hamroh bo'lib bilan G'ayrat aka borlar, Lenobodli shogirdlar, o'shadan taklif qilganlar. Nima ham bo'ladi-yu, birinchi konsertni o'tkazib, G'ayrat aka ketdi. Men hoji aka ketdimki, hoji aka dedim. Men uni to'ldirsam bo'lmaydimi desam, nimani aytasiz dedilar. Aytdim, shunaqa bitta narsa bor edi deb. 35 sekundlik narsani aytgandan keyin bo'ldi dedi, ertaga tayyorlanib chiqing. Shu konsertlarga meni olib chiqqanlar. Ko'p ustozlarimiz bilan yurganmiz, bashaq qilganmiz. U to'yga olib chiqishgan, konsertga, sahnaga, professionalga Hojiboy aka olib chiqqanlar meni. Haligacha shuni mag'rurlik bilan aytib qo'yaman. Hali ham kechmas, akalar, do'stlar, birodarlar. Hali ham foydalanishingiz mumkin. O'sha samaga reklama bo'lib qoldi deb shunaqa. Sizga rahmat kattakon. Sog' bo'ling. Ko'p gapirib yuborgan bo'lsam uzr lekin. Joyda menimcha o'rinli gaplar bo'ldi. Sağ olun, salamat olun. Hemişe şu ülkemizi, İnterview TV kanalını korup duruyla, like basıyla, patbiske buluyla. Kup narsa organsa, kup narsa arzigüli işlekli yaptılar. Sağ olun, salamat olun. Rahmet, İnterview organı için mahtı gelmiyor, özüm koremez. Sağ olun, salamat olun.